Hamaga salom do'stlar, sizlar Terabyte TV YouTube kanalidasiz va biz bilan birgalikda internetda qanday qilib sarmoyasiz yoki da sarmoya kiritgan holatda pul ishlash yo'llarini o'rganib borishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun esa albatta do'stlar kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, videolarga like bosib, kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldirishni unutmang. Demak do'stlar, har birta videomizda mavjud, ya'ni konkursimiz g'olibini aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun oxirgi videomiz linkini nusxalaymiz va random saytimizga o'tib, hozir g'olibni aniqlab olamiz. Mana do'stlar, random saytimizga ham kirib oldik. Bu yerga video linkini joylashtiramiz va g'olibni aniqlaymiz. Konkursda ishtirok etish shartlari juda ham oson do'stlar. Telegram va YouTube kanallarimizga obuna bo'lasiz. Mana shu ko'rib turgan videoingizga like bosasiz va kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldirgan bo'lishingiz kerak. Va siz ham konkurs ishtirokchisiga aylanasiz va mana bunday tarzda g'olib bo'lishingiz ham mumkin. Mana shu obunachimiz omad deb yozib qoldirgan ekanlar va kanallarimizga obuna bo'lganlar. Demak, sizni tabriklaymiz. Bizga Telegram orqali aloqaga chiqadigan bo'lsangiz, 100% pullaringizni o'tkazib beramiz. Demak do'stlar, bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmang. Hech qanday sarmoyasiz yaxshigina pul ishlash mumkin bo'lgan sayt haqida hozir ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, bugungi video obzorimizdagi saytga ham kirib oldik. Ya'ni SoloPick sayti. Bu sayt manzili albatta video kommentariyasi va opisaniyada bo'ladi. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Saytga kirganimizda mana shunday ko'rinishda oyna ochiladi, ya'ni ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Ro'yxatdan o'tish usuli esa juda ham oson. Bu yerda username, email pochta va ikkita bir xil parol kiritgan holatda pastroqda captcha turibdi. Mana shu captchadan o'tib, sign up tugmasini bossangiz bo'ldi, saytdan ro'yxatdan o'tgan hisoblanasiz. Agar saytda nimagadir tushunmaydigan bo'lsangiz, bu yerda tepiroqda 3 nuqtani bosib, mana bu joyda tarjima qilish menyusi turibdi, ya'ni tarjima qilib olsangiz ham bo'ladi. Saytni yo'qotib qo'ymaslik uchun esa bu yerda bosh ekranga qo'shish tugmalari ham turibdi. Mana shu tugmalarni bosish orqali saytda doimiy ravishda ishlab borishingiz mumkin do'stlar. Hozir men o'z akkauntimga kirib, sayt haqida yana ham kengroq ma'lumot berib o'taman. Mana do'stlar, saytga ham kirib oldik. Saytga kirganimizda xuddi mana shunday ko'rinishda oyna ochiladi. Ya'ni saytda qanday qilib ishlashingiz to'g'risida ma'lumotlar berib o'tilgan. Bu yerda bizda ma'lumot beryapti: soatlik grandan bonuslarni oling va salonni ishlashni boshlang deyapti. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, mana bunday tarzda bizda soatlik kranimiz bo'ladi va darajamizga mos ravishda bizga bepul salonalarni berib boradi. Bu yerda tosh ruvinida ko'rishingiz mumkin shuncha miqdor: temir, bronza, kumush, oltin, platina va olmos, oxirida ustoz uruvillari bor va mana shuncha miqdorda salonalar taqdim etib boriladi. Buni olish juda ham oson. Bu yerda men insonman, ya'ni captchadan o'tib olishimiz kerak va talab tugmasini bossak bo'ldi. Mana bunday ko'rinishda bizga captcha beriladi. Bu yerda uchayotgan hayvonlarni belgilab qoldirishimiz kerak ekan. Mana bunday ko'rinishda tekshirish tugmasini bir marta bosamiz. Bo'ldi do'stlar, captchadan o'tib oldik. Bu yerda talab tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bizga bepul tarzda salonalar qo'shildi. Ya'ni bu yerda tepadagi asosiy hisobimizga e'tibor bering, 000 edi. Hozir qanchadir miqdorda qo'shildi va har bir soatda olib borishimiz mumkin bo'ladi bepul tarzda salonalarni. Xuddi mana shunday ko'rinishda sarmoyasiz yo'li bu do'stlar. Teparoqqa chiqadigan bo'lsak, bizda mana bunday tarzda ma'lumotlar berilyapti. Ro'yxatdan o'tganingiz uchun tashakkur deyapti. Ya'ni iltimos, 10 ta bepul aylanishni olish uchun xo'p, email pochtangizni tasdiqlang deyapti. Email pochtangizni tasdiqlab qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu yerda bonus ekrandan 10 ta bepul aylanish ham olishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bepul tarzda bonuslarni olgandan so'ng do'stlar, bu yerda asosiy e'tiborimizni uruvinni ko'tarishga qaratishimiz kerak. Ya'ni mana bunday tarzda uruvinni ko'tarib borishimiz kerak. Hozir tosh uruvindan temir uruviniga chiqish uchun mana shuncha miqdorda salonani mana shu sayt orqali o'yinlarni o'ynab ko'paytirib borishimiz kerak bo'ladi. O'yinlarni qayerdan o'ynaymiz deganlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Bu sayt ham boshqa pik saytlar bilan deyarli bir xil. Mana bu 3 nuqtani bosasiz, o'yinlar tugmasi turibdi. Mana bunday tarzda bosadigan bo'lsak, bizda mana bunday ko'rinishda adashmasam 8 ta yoki 9 ta o'yin chiqib kelmoqda va xohlagan bittasini o'ynash orqali salonalarni ko'paytirib borishingiz mumkin. Misol uchun minus o'yini mana bunday tanlaymiz. Mana do'stlar, o'yinga ham kirib oldik. O'yinga kirganimizda mana shunday ko'rinishda o'yin ochiladi, ya'ni katakchalar beriladi. Bu katakchalarning qaysidir bittasida mina bor yoki da boshqalarida yo'q. O'yinni o'ynash uchun mana bunday tarzda salonalarni tikasiz va qanchadir miqdorda ko'paytirib olishingiz mumkin va bu yerda minalar sonini belgilab qo'ysangiz bo'ladi yoki da katakchalarni oshirishingiz ham mumkin. Hozir sizlar bilan birgalikda o'ynab ko'ramiz. Misol uchun mana bunday tarzda bet tugmasini bir marta bosamiz va bitta katakcha qoldiramiz. Kashout qiladigan bo'lsak, qanchadir miqdorda, ya'ni 1x miqdorda hisobimizga salonalar qo'shildi. Buni tepada
ko'rib borishingiz mumkin. Va yana bitta o'ynab ko'ramiz sizlarga ko'rsatish uchun. Albatta, bu yerda mana bu katakchani belgilab qoldiramiz va cash out tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, yana hisobimizga salonalar qo'shilib bormoqda. Xuddi mana shu ko'rinishda o'ynab borishingiz mumkin yoki da bu yerda minalarni ko'paytirish yoki da kamaytirishingiz ham mumkin. Misol uchun, bu yerda 24 ta qilib qo'yadigan bo'lsak, minalar 24 ta bo'ladi. Xo'p, bitta katakchada mina bo'lmaydi. Agar o'shani topadigan bo'lsak, bu yerda x ni e'tibor bering. 24 u 25x ga, ya'ni 25x ga ko'paytirib olsak bo'ladi. Tikkan salonimizga qarab, misol uchun, bir salon tikadigan bo'lsak, mana shunda bitta katakchada mina chiqmaydigan bo'lsa, biz 25 salona qilib chiqarib olsak bo'ladi. Yoki da bu yerda minalarni kamaytirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana buni qo'rqqa chiqadigan bo'lsak, misol uchun bitta qilib qo'ydik va bizda 1 u 1x belgilanadi. Yutuq ehtimolimiz foizi. Xo'p, bet tugmasini bir marta bosamiz. Bitta, ikkita, xo'p, uchta belgilab qoldiramiz. Mina chiqmadi. Cash out tugmasini bosadigan bo'lsak, bizga mana shuncha miqdorda hisobimizga qo'shiladi. O'yinda xuddi shu ko'rinishda o'ynab borishingiz mumkin. Albatta, o'zingiz kirib, bemalol o'zingizga moslab olib o'zingiz xohlagan ko'rinishda o'ynashingiz mumkin bo'ladi. Mana bunday tarzda hisob kitoblarini ham ko'rib borishingiz mumkin. Yutganingiz yoki yutqizganingiz to'g'risidagi ma'lumotlar. Demak do'stlar, o'yinlarni mana shunday ko'rinishda o'ynaladi. Xohlasangiz boshqa o'yinlarni ham o'ynab ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'yinlar juda ham ko'p. Albatta, o'zingizga ma'qulini tanlab bemalol o'ynasangiz bo'ladi. Saytning qolgan menyulari haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda tarjima qilib olsam tushunarliroq bo'ladi. Ya'ni soatlik kiram, o'yinlar, musobaqalar, depozit, olib tashlash, anketalar, sozlamalar, filial va aloqa. Muammo yoki da kamchilikka duch keladigan bo'lsangiz, bemalol aloqa bo'limi orqali sayt adminlari bilan bog'lansangiz bo'ladi. Sozlamalar va bizga kerak bo'ladigan menyu va sozlamalar bo'limiga kiradigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishda sozlamalarni to'g'irlab qo'ysak ham bo'ladi do'stlar. O'zgartirish yoki da qo'shimchalar kiritib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bemalol saytga sarmoya kiritgan holatda ham ishlasa bo'ladi do'stlar. Mana bunday ko'rinishda bizda QR kodi beriladi yoki da link taqdim etiladi. Buni nusxalab olib, xohlasangiz Binance yoki da Payr orqali saytga bemalol to'lov qilgan holatda sarmoya kiritib ham ishlab ko'rishingiz mumkin. Lekin shu o'rinda bir eslatma, umuman sarmoya kiritmagan holatda ham bu sayt orqali pul ishlasa bo'ladi do'stlar. Demak, bu saytdan pul chiqarish menyusi, bu yerda withdraw bo'limi, ya'ni ko'rishingiz mumkin. Mana bunday tarzda bizga ma'lumotlar taqdim etilgan. Xo'p, tarjima qilib oladigan bo'lsak, minimal pul yetishimiz bu yerda 0025 salona tashkil etar ekan. Xo'p, bu yerda salona manzili, miqdori, transaksiya kodi. Xo'p, salona manzilini albatta Binance'dan olsangiz bo'ladi. Bu yerda transaksiya to'lovi bizda komissiya mavjud ekan. Mana bunday tarzda komissiyalar ham olib qolinadi. Miqdorni kiritgan holatda kapchadan o'tib, berish tugmasini bossangiz bo'ldi. Sayt pullarni 100% to'lab beradi. Demak do'stlar, bu tepadagi mana shu salonalar qancha bo'ladi deganlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Ya'ni hisoblashimiz uchun bizga kalkulyator kerak bo'ladi. 0.02 salonani hozir hisoblab ko'ramiz. Xo'p, mana do'stlar, biz kalkulyatorimizga ham kirib oldik. Ya'ni valyutalar kursini bilish uchun, ayirboshlash uchun bizga qancha miqdorda bo'layotganini ko'rib borishimiz uchun aynan mana shu kalkulyator kerak bo'ladi. Bu yerdan izlash uchun salonani topib olishimiz kerak. Salona belgilaymiz va pastroqda chiqib kelmoqda. Xo'p, bizda minimal pul chiqarish 0.02 edi. 0 va bitta tochka 0.02 belgilaydigan bo'lsak, 4447 so'm yechib olsak bo'ladi sayt orqali. 25 edi. 5559 so'm yechib olsak bo'lar ekan. Ana shu sayt orqali hech qanday sarmoya kiritmagan holatda. Deylik, biz bir salona ishladik. 1-2 oy vaqtimiz ketsa ham bir salona ishladik deylik. Bu yerda 1 ni belgilab qoldirsak, ko'rishingiz mumkin 2,223,000 so'm bo'ladi do'stlar. Bir salonamiz xuddi shuncha miqdorda pul bo'ladi. Demak do'stlar, saytga qaytamiz va saytda ishlash menyularini ko'rsatib o'tdim. Albatta, bepul tarzda krandan bonuslarni olasiz. O'yinlarni o'ynash orqali salonalarni ko'paytirib, demak, mana shu sayt orqali sarmoyasiz tarzda pul ishlab borsak bo'ladi. Bu sayt orqali yana bizga kerak bo'ladigan menyu, bu yerda referral tizim ham mavjud do'stlar. Affiliate tugmasini bir marta bosadigan bo'lsak, bizda mana bunday tarzda ma'lumotlar berilgan, ya'ni saytga do'stlaringizni taklif etasiz. Bu yerda do'stlaringiz saytga kirib o'yinlarni o'ynashni boshlasa, ular o'ynagan o'yindan, ya'ni saytda ishlatgan pulidan 4% 0.4% faucet, ya'ni bonusni krandan olgan yutug'idan 50% olib borishingiz mumkin bo'ladi. Demak, saytga 10 ta do'stingizni taklif etasiz. Ular saytga kirib har kuni 10 tadan bonusni kran oladigan bo'lsa, misol uchun
bir salonu işleydigan bo'lsa, misol uchun do'stlar, sizga 50% ya'ni 0.5 salonidan kelib turadi. Shuning uchun saytga ilojini boricha ko'proq do'stingizni taklif qilib, do'stlar orqali ishlaydigan bo'lsangiz, saytda tezroq o'sishga erishasiz va ko'proq pul ishlab borishingiz mumkin bo'ladi. Demak do'stlar, saytimiz xuddi mana shu ko'rinishda. Xohlovchilar bo'lsa, bemalol kirib, sarmoya tarzida ishlab ko'rishingiz mumkin do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, like bosish, kommentariyda izoh yozib qoldirish esdan chiqmasin. Konkurs ishtirokchisiga ham aylanishingiz mumkin. Demak do'stlar, hammaga rahmat. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.